Damas so'raganlarga, Surxondaryo viloyati Sariosiyo shahridan Damas sotiladi. Yangi Damas 2022 vidroy davomida ko'rib o'tamiz. Narxga, variantga, ikkilanchiga ham gaplashamiz. Qanunda videoni boshladik. Damas so'raganlarga, Surxondaryo viloyati Sariosiyo shahridan yana bitta Damasimiz bor, sotiladi. 2022 yangi Damas olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, senter zamon qo'yilgan dizim aka. Signalizatsiyalar, ya'ni pultlar qo'yilgan 2022 yangi Damas olaman desa, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan va esa 65 talik metan ham qo'yilgan. Xo'p, tonirovkalar orqa taraflar bo'lgan, salon ichini ko'rsatamiz. Xo'p, hali chiqol polik qilinmagan. Xo'p, probega kelsak 21676 km yurgan. O'zini mindfonlari, o'zini hamma narsasi radnoy turibdi azamatlarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Yangi Damas olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, 2022 manaki, ko'ryapsizlarmi, kuzib nomeri bilan turibdi. Yangi pachka Damas olaman deganlar bo'lsa, marhamat, 21 ming yurgan Damas, salondan chiqib, balon qo'yilgan, metan qo'yilgan, xolos chiqol polik qilinmagan hali. Manaki, mana shunday Damas sotiladi. Damas oladigan obunachilarimiz bo'lsa, ekranda raqamlarga bog'lanasizlar. Surxondaryo viloyati Sariosiyo shahrida Damas turibdi, sotiladi. Aka, nechi pul deyapsizmi endi 2022 ni? 116 million so'm aka baho qo'yapti. Damas olaman deganlar bo'lsa marhamat. Xo'p, 116 million so'm aka Damas baho qo'yapti. Xo'p, narxga, ikkilanchiga, variantga ham gaplashamiz. Oladigan odamlar bo'lsa, bog'lanasizlar ekrandagi raqamlarga. 116 deyapsiz-a? 116 million so'm aka baho qo'yapti. Telefon nomer 94lik 518 881 90lik 859 0202 shu nomerlarga bog'lanasizlar. Ekranda telefon raqamini yozib qo'yaman. Oladiganlar bo'lsa, xohlasangiz narxga, xohlasangiz ikkilanchi, xohlasangiz variant qilib sotib olishingiz mumkin.